Sababi Qozog'istondagi prezidentning siyosati bilan qozoq millatiga mansub fuqarolarni chaqirib, ularga bu yerda moddiy yordam, uylar, joy, texnika berish shunaqa tadbiri bor. Shuning uchun bugungi kunda mana shu O'zbekistondan 700 mingga yaqin qozoq millatiga mansub aholi ko'chib kelgan. Shularning davomi bu. Oldinlari biz Chimkentga kelardik hammamiz. Almaty, Chimkent, shu janubiy issiq rayonlarga kelardik. Hozir endi Qozog'istonda mana bu shimoliy joylar sal bo'shagani uchun hamma yordamlarni shimoliy hududlarga beryapti. Janubiylarga unchalik ko'p yordam bermaydi. Endi biz O'zbekiston bilan Qozog'iston ikkalasi qo'shni davlat bo'lgani uchun Sovet ittifoqida farqi yo'q edi. Shuning uchun qozoqlar bilan Qozog'istondagi qozoqlarning orasida umuman farq yo'q. Shu qanaqa qilib o'zini ishini O'zbekistonda yuritgan bo'lsa, shu Qozog'istonda hozir ish ko'p, kelib bemalol ishini yurita berishi mumkin. Ko'pchiligi janubiy joylarda ishladi, ko'proq hozir endi shimoliy joylarga kelsa, yaxshi-yaxshi ishlar beryapti. Bizga yarim yilda fuqarolik beradi. Shuning uchun hech qanaqa muammo yo'q. Mana masalan, men o'zim endi O'rolmon bo'lib keldim, shu iqtisod fanlari nomzodi bo'lganim uchun universitetda domlalik qilyapman. Bankda ishlagan, bankda ishlayapti. Chunki Qozog'istonda ish ko'p, qurilishda ishlagan, qurilishda ishlayapti. Qishloq xo'jaligida ishlagan, qishloq xo'jaligida ishlayapti. Hamma o'zgarib.